Hayotim badlarsiz tasavvur qila olmayman. Badlar bu nafaqat tashqaridan, balki ichkariga sog'lomlikni ham menga berdida. Xulosa chiqaradigan bo'lsak, yeydigan ovqatlarimiz tanamizga to'liq yordam berolmaydi. Xato qiladigan insonlar bor, ular ko'proq ichsam tezroq natijaga erishaman degan. Dozasini ko'paytirishadi. Shunaqa mijozlar bor, kollagen ayniqsa ayollar oladi. 2 marta ichsam bo'lmaydimi kunda deyshadi. Yo'q. Bo'lmaydi, chunki vitaminlarni ham, minerallarni ham, kollagenlarni ham kunlik dozasi, me'yori bor. Me'yoridan oshsa, u ham zaharga aylanadi. Demak, hamma narsani asalning ham o'ta shirinda. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yechim bor podkasti yana xonadoningiz mehmoni. Bizning yo'limiz aniq. Turli yoshdagi, turli jinsdagi, turli muammodagi insonlarga aynan mutaxassisdan javob olish va o'shandagi muammoga yechim berish. Bugun ham bu safargi podkastimizda hozirgi kunda jamiyatda hammaga qiziqarli bo'lgan, kimlardir mo'jiza deb biladigan, kimlardir esa hali ham shubha bilan qaraydigan ajoyib mavzuni olib chiqishga harakat qildik. Bilasiz, hozirgi kunda kasalliklar ko'p, kerak bo'lsa yosharyapti kasalliklar. Aynan inson o'zining ruhiyati bilan, tanasi bilan chuqur ish olib boryapti hozirgi kunda. Avvalam bo'lgan, lekin hozirgi kunda mana havo bilan bog'liq, atmosfera bilan bog'liq, ruhiyatimiz bilan bog'liq kasalliklar yoki bo'lmasam o'sha insonning ruhiy sog'lomligi nima desam, trendda desam ham bo'ladi. Bugun siz bilan yuqorida aytganimdek, kimlardir mo'jiza deb biladigan, kimlardir esa hali ham shubha bilan, gumon bilan qaraydigan batlar haqida gaplashishni ma'qul topdik. O'zi aslida batlar ruscha so'z, o'zbekchasi BFQ, ya'ni biologik faol qo'shimchalar deyiladi, lekin bizning tilimizga BFQ degandan ko'ra batlar deyish menimcha osonroq. Shuning uchun ham sizning ruxsatingizni olgan holda batlar deb aytsam. Aynan mana shu mavzuni chuqurroq, kengroq yoritib berish uchun 6-7 yillik tajribaga ega mutaxassis Feruzaxon Shodmonovani bugungi podkastimizga taklif qilganman. Assalomu alaykum Feruzaxon. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Taklifimizni rad etmasdan podkastimizga tashrif buyurganingiz uchun minnatdorman. Rahmat taklif uchun. Sog' bo'ling. Endi har doimgidek men bilmadim, har doim aytaman, men mendan ko'ra hech kim yaxshi bilmaydi. Shuning uchun doim mehmonlarimizga o'zingiz tanishtiring deb iltimos qilaman. Feruzaxon, siz ham o'zingizni tanishtirsangiz. Rahmat avvalambor taklif uchun. Ismim Feruza, kasbim o'qituvchi. Mutaxassisligim biologiya, kimyo va inson faoliyat xavfsizligi. Aynan shu yo'nalishda maktabda dars berganman. Oliy ma'lumotlisiz, oliy ma'lumotli va shu ma'lum bir vaqt maktabda dars berdim, o'qituvchilik faoliyatini olib bordim va oilali, ketma-ket farzandlarim tug'ildi va tabiiyki uyda qolib ketdim ancha muddat. Bu kasbga kirib kelishimga sabab o'zi farzandlarim hisoblanadi. Ketma-ket farzandlarim, masalan bittasi kasal bo'lsa, ikkinchisi sal turib keyin kasal bo'lardi. Orqama-ketin va doktorga olib borganimizda antibiotiklar, kuchliroq dorilar bilan davolanardi har safar va o'sha paytda yana orqaga ketardi bolalarim, immunitet pastga tushib, yana kasallikka beriluvchan bo'lib va buni o'ylardim, buni qanday yana yordam bersam bo'ladi bolalarimga, aynan immunitetini oshirib, kasallikka qarshi kurashib, o'zida tabiiy immunitet hosil qilishni. Ko'p izlandim, o'qidim, kurslar sotib oldim, aynan immunitet, bolalarda salomatligi bo'yicha, sog'lom farzand tarbiyalash bo'yicha kurslarda o'qidim onlayn tarzda va bolalarimda aynan to'xtamga keldim, aynan batlar, vitamin, minerallar bilan immunitetini oshirishligini chetdan qo'shimchalarni olib kelib, buyurtma asosida olib kelib bolalarimga, oilam va o'zimda berishni boshladim va natijasi uzoq kuttirmadi. Yaxshi natijalarga erishildi. Kasalliklar kam bo'lib, umuman hatto masalan qish mavsumida umuman kasallikka chalinishmadi hamda. Va buni endi ommaga ham yo'l qo'yishdi. Omma masalan farzandlari qolganlarga ham buni tatbiq qilish maqsadida
onlayn tarzda buni sotuvini yo'lga qo'ydik, aynan qo'shimchalarni. Nechinchi yillarda Feruza bu? Bir 5 yillar bo'lyapti uyda. Karantindan oldin boshlanib, karantinda ham davom etdi. Onlayn tarzda davom etgan. Onlayn tarzda dastavkalar chiqarildi, aynan onlayn tarzda buyurtmalar uyga kelib olib ketishardi, chiqarib berardik taksilardan har xil. Va bu sal qiyinchilik tug'dirdi. Talab va takliflarga binoan 1,5 yil bo'lyapti hozir magazin ochilganiga. Magazin ochildi. Yuzma-yuz masalan bu qo'shimchalarda, badlarda yuzma-yuz taklif qilib, ularni ishlashi, savol-javob qilib bergan bari boshqachada. Albatta, Shuning uchun do'kon ochildi. Hozirgi paytda Jizzax shahrida 2 ta filialimiz ish olib boryapti. Ajoyib. Masalan, endi hozirgi kunda mana onlayn savdolar, misol uchun platformalar juda ham mashhur. Ana o'zim deymizmi yoki bo'lmasam Wildberries'imizmi ko'pda. Lekin masalan men bilmadim, balkim yoshim kattaligi uchun menga onlayn misol uchun onlayn xarid qilishdan ko'ra offlayn xarid qilish yoqadi. Ayniqsa misol uchun kiyim-kechak bo'lsa mayli. Lekin aynan sog'ligingiz bilan bog'liq bo'lgandan keyin menimcha offlaynning o'rnini hech narsa bosmaydi. Borib, misol uchun mutaxassis bilan gaplashib, savol-javob qilib, shikoyatlariga qarab, tanlab bergan bari boshqachada, uning masalan. Demak, hozirgi kunda faqat offlayn. Asosan offlayn. Offlayn. Yaxshi. Ishingiz barakasini bersin ilohim. Xalqimizga xizmat qilishdan charchamang. Demak, men sizga bugun aynan mana shu, men o'zimga ham qiziq bu mavzu Feruzaxon, aynan mana shu mavzu bo'yicha o'zim qiziqtirgan, atrofdagilar qiziqtirgan savollarni yig'ishga harakat qildim. Eng birinchi beradigan savolim doimgidek, umuman bad nima va dorilar bilan, misol uchun dorixonalarda sotiladigan dorilardan qanaqa farqi bor? Agar mana shuni birinchi o'rinda tushunmasak, undan keyin masalan keyingi savollarga bemalol masalan ko'rib chiqsak bo'ladi. Badlar bu biologik faol qo'shimchalar, o'zingiz aytganingizdek, ular sog'lig'imizni qo'llab-quvvatlovchi, ozuqamizdagi kamchiliklarni to'ldiruvchilar hisoblanadi. Ular dori emas, balki tabiiy vitaminlar, minerallar, o'simlik ekstraktlari va shunga o'xshash qo'shimchalar jamlanmasi. U tanamizga qo'shimcha oziqlanish beradi. Ya'ni tanamizdagi o'sha ozuqamizdagi bo'shliqlarni to'ldirib beradi. Ko'pchilik badlarni ham dori deb adashtirishadi. Aslida dori boshqa yo'nalish, badlar boshqa yo'nalish. Dori bu kasallikni davolashga qaratilgan bo'ladi. Klinik laboratoriyalarda sinovlardan o'tgan, doktor tavsiyasi asosida, tashxis asosida yoziladigan va retsept bo'yicha beriladigan qo'shimchalar hisoblanadi. Bu kasallikni tez davolashga qaratiladi. Masalan, boshim og'risa, qanaqadir bosh og'riq qoldiradigan dori ichaman. Aynan bu o'sha yo'nalish bo'yicha. Yo'nalish bo'yicha. Badlar esa bular yengilroq bo'ladi. Kuchi uzoqroq, masalan, ta'sir doirasi sal sekinroq bo'ladi, lekin uzoq vaqt davomida ichiladi. Bu tanamizni qo'llab-quvvatlab turadi, immunitetimizni oshiradi, ovqatimizdagi kamchiliklarni to'ldiradi. Qisqa qilib aytganda, dori bu davolaydi, badlar esa qo'llab-quvvatlaydi. Ammo o'ganda bizning immunitetimizni mustahkamlaydi, ovqatlarimizdagi qo'shimcha kamchiliklarni to'ldirib beradi, vitamin va minerallarni. Yaxshi. Endi ajoyib savol. Yuqorida aytganimdek, kimlardir badga mo'jiza deb qarashadi, doim qabul qilishadi, har xilini qabul qilishadi, to'xtashmaydi yil 12 oy. Lekin kimlardir hali ham shubha bilan qaraydi, gumon bilan qaraydi. Ikki xil qarash mavjud baribir, Feruza, jamiyatda. Kimdir qo'llab-quvvatlasa, kimdir yo shart emas. Misol uchun mana quyidagicha savol hammada bo'lishi mumkin-da. Men masalan sportga qatnayman, ratsionimda yaxshi ovqatlanaman, to'g'ri ovqatlanaman, suvni vaqtida ichaman, joyida ichaman. Mana shunda ham men badlar ichmasam bo'ladimi? Yoki har qanday holatda ham badlar ichish kerakmi degan savol juda ham ko'pchilikni qiziqtirsa kerak. Nima deysiz shunga? Yaxshi yesak, masalan, yaxshi yeymiz, masalan, mevalarni vaqtida, sabzavotlar vaqtida, sport vaqtida, go'sht mahsulotlarini masalan, hammasini yeymiz, lekin nima uchun qo'shimchalar ichishimiz kerak degan savolda. O'zi nazariy jihatdan shartmi o'zi? Feruza, shartmi? Nazariy jihatdan bu mahsulotlardan o'zi vitaminlardan, aynan sabzavot, meva, go'sht mahsulotlaridan olishimiz kerak o'zi.
odatda. Lekin hozirgi vaqtda tuproqda unumdorligi juda ham pasayib ketgan va bu pastligi hisobiga mahsulotlar yetarlicha vitamin bermaydi. Keyingisi bu o'sha mahsulotlarni biz pishiramiz, qayta ishlanadi u mahsulotlar yoki muzlatiladi. Qayta ishlangan yoki muzlatiladi. Bu jarayonda ham vitaminlarning ma'lum bir qismi nobud bo'ladi. Va hozirgi jarayonda bizning hayotimiz stressli zamonda yashaymiz. Tezkor zamonda, ekologiya sharoit bilyapsiz, hozir juda o'zi og'ir ahvolga kelib qolgan. Mana oddiy mana changli kunlarda hisobga oling. Tanamizdagi resurslar bu mana bu kamchiliklarga kurasha olishda tanamizga resurslar yetmaydi ba'zanda. Tabiiy ozuqalardan oladigan o'sha vitamin, minerallar tanaga yetmaydi. Ming yaxshi yesangiz ham, to'g'ri yesangiz ham, yetmaydi. Mana shu masalan boyaga faktorlar bor, sanagan faktorlarimiz. Ularga biz qarshi kurashayotganimizda tanamizga o'zimizga tabiiy resurslarimiz yetmaydi va natijada tashqaridan qo'shimcha resurs qilib vitamin, qo'shimcha minerallarni olishimiz kerak. Bu hozirgi momentda ularsiz tasavvur qila olmaymiz-da. Oldingi masalan sharoitda oddiy non bilan masalan bir-birda non bilan oddiy pomidor yeb yurgan insonlar sog'lom bo'lgan, oddiy bolachalar ko'chada oyoqlagan yurgan, masalan changda masalan oyoqlagan lekin tanadagi resurs yetganda, masalan nonda kaloriya bo'lgan, nondagi o'zini vitamin, minerallar bo'lgan, u qayta ishlanmagan. Hozirgi nonimiz bilan agar solishtirsak, hozirgi masalan sabzavot oddiy pomidorimiz bilan oldingi masalan polizda o'sgan pomidorimizni farqi juda katta. Hozirgi kunda nima desam, o'g'itlar ko'proq qo'shiladi. O'g'itlar aynan sun'iy o'g'itlarda tezroq, sintetik o'g'itlar ko'proq va tezroq hosil berish uchun juda katta miqdorda qo'shilyapti. Va tabiiy issiqxonalarniki masalan. Albatta, tabiiyki bu unda vitaminlar masalan tabiiy o'sgan sharoitdan ancha past bo'ladi. Surilishi ham. Shuning uchun ham baribir tana qo'shimchalarga ehtiyoji bor hozirgi momentda. Hozirgi sharoitda bor. Rahmat Feruza, chiroyli javobingiz uchun. Endi meni qiziqtiradigan savolda masalan batlarni ichida yosh chegarasi bormi? Misol uchun chaqaloqlar bor, o'smir yosh, kichik yosh, yosh kattalar bor, qari avlod bor. Chegarasi bormi masalan batlar ichishning? Batlar ichishda yoshga bog'lab, yoshda masalan yoshiga qarab, shikoyatiga qarab masalan tanlab beriladi. U shart 0 yoshdan to 100 yoshgacha endi batlar beriladi. Faqat o'zini yoshiga moslangan dozada, shikoyatiga qarab tanlab beriladi. Hamma narsani ichish ham yo'q, hamma narsani emas, o'zini masalan shart bo'lgan narsalar bor. Ichish chaqaloqlikda aynan nima ichiladi va masalan 100 yoshga yetgan qariya inson nima ichadi, ularning farqi bo'ladi albatta. Albatta tanada farqi bo'ladi. Lekin o'sha masalan oddiy D3 vitaminini olayotgan bo'lsak, hozirgi haqiqatan 0 yoshdan to 100 yoshgacha bo'lgan jarayon, ya'ni yoshda bular tavsiya qilinyapti. Doktor retsepti bo'yicha. Ular shart masalan ikkita qatlam uchun ham bemalol ketaveradi-da. Haqiqatan ham o'sha bolalarimiz yoshligida, farzandlarimiz yoshligida eslayman D3, D3 kalsiymi degan bitta vitamin bo'lardi. D3 shu. Akvadatri. Endi eslayman, tomchilatib berganimni eslayman. D3 vitamini har xil kichkina edi farzandlarim. 6 oylikgacha bo'lgan paytlarim ichirganmiz-da. Hozir endi uni uzilmagan holatda doimiy berish tavsiya qilinadi. Rahit kasallikni oldini olish deyiladi. Bizda hozir quyoshda azon qatlami yemirilgan osmonda, quyoshda foydali nurlardan tashqari zararli nurlar ham tushyapti. Biz uni masalan oddiy quyoshda olib yurganimizda zararli nurchalar ham bolaning tanasiga kirib qoladi. Ayrim toshmalar toshyapti, teri kuyish jarayonlari, teri bilan bog'liq kasalliklar bor hozir. Qizarish bo'lib qolyapti. Shuning uchun me'yori bo'lib va D3 qo'shimcha qo'shilyapti. Yana ko'pchilikni qiziqtiradigan savol aynan batlar bo'yicha. Batlar ichsam, ishtaham ochilib semirib ketmaymanmi? Bilasiz, hozir semizlik ham katta muammo, ayniqsa ayollar orasida. Feruza, bunga qanday qaraysiz? Do'konga keladigan mijozlarni eng ko'p beradigan savol shu. Eng zo'r savol. Semirib ketmaymanmi? Ishtaham ochilib ketmaydimi deb savol berishadi-da. Vitaminlar bu kaloriyaga ega emas. Ular to'g'ridan-to'g'ri ishtahani ochmaydi. Ular energiya manbai ham emas. Faqat energiya bermaydi. Yo'q, faqat moddalar almashinuvini jadallashtiradi.
tanamizdagi mana uglevodlar, yog'lar, oqsillarni parchalovchi fermentlarni aktivlashtiradi. Biz sog'lom, masalan, ovqatlansaylik, sog'lom harakatda bo'lsaylik va vitaminlarni birga olib borsaylik, u hech qachon vazn oldirmaydi. Aksincha, qochmaydi. Aksincha yo'q, tanada mana D3 yetishmasa, B kompleks, inositol, magniy yetishmasa, tanada vazn olish boshlanadi. Oddiy yod yetishmasa hamda. Nimaga? Yod. Bular tanada o'sha barqaror vaznni saqlashga yordam beradi. Agar yodimiz normada bo'lib tursa, D3 vitaminimiz normada bo'lib tursa, ortiqcha vazn olinmaydi. Yesa ham. Yo baribir, masalan, to'g'ri ovqatlanib, lekin faol harakat tarzida bo'lsaylik-da, biz masalan, uni yeb, vitaminni ichib, bu yerdan fast food yoki yod, masalan, passiv harakatda bo'lsaylik, u hamma ham oladi. U haqiqatan ham to'g'ridan-to'g'ri vitaminlar energiya bermaydi-ku. Lekin boyagi tanadagi moddalar almashinuvini faollashtirgandan keyin bizni kayfiyatimiz ko'tarilgandan keyin, energiya oshgandan keyin ovqatga bo'lgan ishtiyoqimiz oshib, ko'proq ovqat yeb qo'yish mumkin insonlar. O'shanda ham bu vitamin aybdor emas. U kayfiyatni ko'tarish hisobiga, ovqat ko'p yeb qo'yilish hisobiga vazn olishi mumkin. Menimcha Firuza xalq orasida shunday-da, mana masalan uchun men ham vrach emasman, lekin ko'p eshitganmiz, askarbinka ko'p olamiz-ku, o'sha ishtahani o'chadi. Yo'q, ochmaydi. Endi masalan uchun biz shunday deb o'ylaymiz-da, ishtahani o'chadi, men ko'p yeb qo'yaman degan qo'rquv bor-da. Ochmaydi u. Aslida u immunitetni rag'batlantiradi, vitamin C, qon tomirlari kengaytiriladi deyiladi. Qon tomirlarga, hatto mana bu suyakdagi bo'g'im, paylar, teri uchun ham yaxshi, chunki tanada tabiiy kollagen ishlab chiqarishga yordam beradi o'zi. Aslida u ishtahani ochmaydi. Haqiqatan ham shu yerda hozir men mutaxassis sifatida bitta narsa aytaman-da, Firuza. Men ko'p aytaman-da, umuman bu qonun agar men qaysidir fikrimga ishonsam, o'sha ishlaydi menda. Qarang, askarbinka semirtiradi. Dedimmi? Agar ichsam yoki qanaqadir kokteylga, masalan, mana nima, kapelniy qilinadi-ku, olinsa, men aniq ishtaham ochiladi, semirishni boshlayman. Chunki meni miyam o'shanga ishongan. Agar haqiqatan ham kimlardir, men masalan, men ham olgan paytim ishtaha ochirmaydi, men ham yuriyman-ku, ishtaha ochirmaydimi, men ko'p yeb qo'ymaymanmi degan qo'rquvlar bo'ladi-da. Endi bu mutaxassis sifatida hurmatli kuzatuvchilar, agar haqiqatan ham sizda batla chekkan paytingiz qo'rquv bo'ladigan bo'lsa, o'sha qo'rquvlardan ishlasangiz, mana bular aytibdilar, hech qanaqa ishtaha ochilmaydi. Faqat kayfiyatda naqacha energiya ham bermaydi deysiz. Energiya to'g'ridan-to'g'ri energiya ham bermaydi. U faqat siz ba'zi ishsiz xursand bo'lib ketmaysiz, zo'r bo'lib ketmaysiz birdaniga. Energiya kuchli bo'lib ketmaydi. O'sha qo'shimcha defitsitlar qoplanyapti. Tanadagi o'sha moddalar almashinuvi jadallashyapti. U tanamizni to'ldiryapti kamchiliklarini. S ham u ham to'g'ridan-to'g'ri ochmaydi-da. Demak, fikrlarimizni to'g'rilashimiz kerak ekan-da. Kayfiyatimiz ko'tarilgandan keyin ovqatga bo'lgan munosabatimiz ham oshadi. Kayfiyat yaxshi bo'lgandan keyin 200 kilo oradi-da. Shunaqada. Faqat shunda ham to'g'ri ovqatlanish, to'g'ri so'yish me'yorini bilsa bo'ldi. Faol harakat bilan birga olib borilishi kerak. Zo'r. Firuza, masalan, batlarni qancha oy ichgan ma'qul? Masalan, menga eng qizig'i kollagen. Keling, kollagen haqida gaplashaylik, chunki bizani ko'proq ayollar kuzatishadi. Masalan, kollagen necha yoshdan keyin ichgan ma'qul? Masalan, men bunday deb o'ylardim. Firuza, men shunday qilib ichganman. Oxirgi menimcha bir 7-8 yildan beri kollagen ichaman, muntazam ichaman va bitta kosmetolog aytgandida, 3 oy iching, 2 oy dam oling, 3 oy iching, 2 oy dam oling. Men kimdir baribircha mana shu aynan batlarni ichish bo'yicha hamcha bizda konkret anaqalar yo'q deymanda, yo'riqlar, Firuza. Kimdir, balkim tajribasi, balkim bilimi, balkim o'qigan narsasi bilan bizga yo'riq beradi-da, bizga tavsiya qiladi. Siz masalan, yuqorida aytdim, siz tajribangiz bor, siz sinab ko'rgansiz, uni ustiga mana oxirgi, menimcha bir 5-6 yildan beri shu sohani ichidasiz. Kuzatgansiz ayollarni. Men o'zingizni ham bilaman ichasiz. 100 yoshga yoshingizga nisbatan zo'r. Qanday tavsiya qilasiz misol uchun kollagen? Kollagen bu faqatgina ayollar yoki kattalar ichadigan narsa emas-da, qo'shimcha emas. Hatto vrachlar 10 oylik chaqaloqqa ham kollagen yozdilar. Chunki kollagen bu terini yoshartirib, uni
yaltiratadigan qo'shimcha emas, balki Biz shuni deb o'ylaymiz lekin. umumiy oqsilni ko'tarib beruvchi. Chunki bolachada 10 oylik chaqaloqqa nima yozadi? Uni tanasida umumiy oqsil ferritin past chiqdi va unga masalan ukol olish hozir bolaga sekin ketadigan oqsilni qo'yish to'g'ri kelmaydi bola uchun. Bolaga juda og'ir, stressli bo'ladi. Uni sutigami, ovqatchalariga ham qo'shib sepib beriladigan variantlarini yozdilar. Dozasi kamroq, Dozasini kamroq va juda ham toza tarkibli kollagen yoziladi, bolalarga ham beriladi. Bolalarning holatiga qarab, analizlarga qarab, alohida beriladigan yo'nalishli kollagenlar ham bor. Erkaklar ichadigan kollagenlar bor, ayollarniki yuzlariga, u tanani yoshlik eliksiri, tanadagi umumiy oqsilni ko'tarayotgan manbada kollagen. Uni faqat ayollar 25 yoshdan keyin 25 yoshdan keyin deb bilamiz-da biz. Emasda, yoki 2 oy, 3 oy ichib, 2-3 oy dam olish degani emasda. U ovqatga qo'shimcha. Uni masalan kollagenni yillar davomida ichib yurgandagina uni kuchi, masalan, effekti bilinadi bizni odatda. Masalan, men uzmaslikka harakat qilaman. Va uzmaslikni tavsiya qilasiz? Uzmasdan ichilsa yaxshi. Chunki bizda haqiqatan ham hozir oldingi paytda agar ahamiyat bersangiz, go'sht olinganda suyakli qismlari olinib, uni maxsus masalan ertalabdan to kechgacha sho'rvalar qilinardi. Masalan, so'yilgan mol yoki qo'ylarning suyak qismli, bo'g'imli qismlarini olib 1,5 masalan kecha sutga qaynatib, uni suvlari xolodez qilinib olinib, yeyilardi, juda ko'p yeyilardi. Hozir unaqa masalan haftada ham bir marta sho'rva qilinmayotgan kunlar ham borda, ichilmaydigan paytlar ham borda. Va lahm go'sht o'tganmiz. Go'sht olganimizda masalan suyab bermayman deymiz. Lahm 100% lahm berishga harakat qilinadi, olinadi-da. Shuning uchun endi haqiqatan ham mana tezkor zamonda 30 soat kim qaynatadi shu suyakni. Masalan, men vaqtim yo'q hozir. Kollagenni tashqaridan shunday suvga solib ichib ketish tarafdori bo'lganligim uchun ichib ketaman. Kim imkoni bo'lsa, birinchi aytaman, shu kollagenni olishdan oldin, sotib olishdan oldin imkoningiz bo'lsa, vaqtingiz bo'lsa, shunaqa qiling. Suyak qismlarni, tuyoqlar masalan qaynatib, uni suvini har kuni isitib iching, limon qisib yoki olma sirkasi solib. Eng zo'r tabiiy kollagen. Endi har kun siz ko'nglingizga uradi. Ko'ngilga ham uradi, to'g'ri. Hatto masalan haftada 2-3 marta qilinsa yaxshiroq bo'ladi. Bitta savolda Feruza. Masalan, shu tuyoq sho'rva. Men ichaman, men yaxshi ko'raman. Men xo'jayin ichadilar, siz ichasiz. Lekin farzandlar ichiladi. Farzandlarim ham aksari ichmaydi. Ichmaydi. Masalan, men qizlarim ichmaydi. Ichadi mana. Lekin ichmaydilar, bilmadim. Masalan, biz mana mahallada yashaymiz. Men o'zim juda shaharliman. Faqat mana bu yevropeyskiy ovqatlanaman demayman. Shunday. Mahallada yashaymiz. Misol uchun, qaynamlar, ayimlar to'liq mana mahalladagilar, ayniqsa buvilar bor xonadonda mana shu tuyoqlar doim bo'ladi. Shunday bo'lishi kerak. Doim bo'ladi, bo'lishi kerak, ha. Lekin yoshlar ichmaydi, bilmadim. Ichmaydi. Shuning uchun aksariyat endi ichmaydi. qo'shimchalar kirib kelyapti-da. Ular chunki uni ta'mi boshqacha. Bizning farzandlarimiz masalan tez bo'ladigan ovqatlarga fast foodga o'rganib qo'yishgan. Endi o'rganib. Masalan, men qabul qilolmayman fast foodlarni. Menga oylab yemasam yegim kelmaydi. Shunday. Menga o'sha tuyoq sho'rva ma'qul. Lekin yoshlarga biz o'rganganmiz. Ichib kelib, bolalar haqiqatan ichmagan, hozirgi yoshlar endi kamayib ketganlik hisobiga endi tana xohlamaydi uni. Shunda Feruza qarang, hammani yoshiga nisbatan dozasi bo'ladi shunda. Albatta, dozalab hammasini vaqtlarigacha dozalab beramiz. Shikoyatlarga qarab, kollagenlar ham har xilda. Shikoyatiga qarab, bo'g'imlarga alohida, terilarga alohida, tanani umumiy oqsiliga qarab alohida tanlab beramiz. Shuning uchun faqatgina ayollardagi emas, yosharish uchun emas. Biz ham misol uchun men aytaman, 7-8 yildan beri kollagen ichaman. Men qaysi kollagen yaxshi? Menga hech kim nima icha olyapsiz deb so'ramagan. Lekin o'tgan safar so'radim, yo'qni mana magniyli iching. Sizga yaxshi deb berdingiz, masalan, menga yo'qdi o'sha. Men yoshim 40 ta masalan, qanaqa ana kollagen ichsam bo'ladi deganman. Menga berishiga mana bu yaxshi. Balkim pulimga qaragandirman. Yo'q, o'sha sizga tanlangani yaxshi. O'zim ham o'shandan ichaman. Bizni yoshimizga, shikoyatimizga shu to'g'ri tushgancha shuni tanlab berganman-da. Masalan, men ichadigan kollagen 20 yoshli qizga mumkinmi? Mumkin. Mumkin. Bar hammani o'zini. Mumkin, faqat yosh bolalarga emas.
Ha, yo'q, bolachalarga Bolalarga alohida beramiz. Alohida tarkiblari, ta'mlari boshqacha bolalarga moslangan, masalan, kakaoligi, limonligi beramiz. Toza, hech qanday ta'mlar qo'shilmaganlari ham bor, sepib beriladigan. Bolalarga alohida yondashiladi. Shu bir xil, masalan, original kollagenlar siz baribir ta'mi yoqimsiz bo'ladi. Sizga yoqmagandan keyin hech ham kelmay qolgan. Boshlarda shunaqa bo'lganda, mana endi hozir zamon rivojlangani bilan, masalan, meditsina ham to'xtab qolmaydi hech qachon. Zamondan kerak bo'lsa oldinda ketyapti. Albatta o'shanga mos qo'shimcha ta'mlar bilan biz masalan zerikmaymiz. Demak, kollagenda yil 12 oy bemalol qo'rqmasdan mutaxassis bilan maslahatlashib o'zimizga mosini va xosini olib ichsak bo'ladi. Bu men uchun zo'r yangilik bo'ldi rostdan ham. Masalan, aynan kichkina bolachalarga berishni men bilmasdim. Chunki bizda shunaqa tartib bo'lgan-ku, odatda tanadagi kollagen 25 yoshdan keyin rivojlanishda kollagen kamayishda boshlar ekan. Men eshitganim. O'qimaganman, tabiiy ishlab chiqarish kamayadi, to'g'ri. 25 yoshdan keyin. Sochlar mo'rtlashadi, teri osilishlar bo'ladi, ajinlar tushishni boshlaydi. Lekin bolalarga u yosharish uchun emas, tanadagi umumiy oqsillik ko'tarish uchun yoziladi. Demak, bu boshqa tomondan ham foydasi bor. Ajoyib. Bu zo'r ma'lumot bo'ldi menimcha. Hurmatli kuzatuvchilar, bemalol foydalansangiz bo'lar ekan, demak kollagendan. Faqat mutaxassis bilan gaplashib ham o'zingizni aynan shikoyatingiz bo'yicha ichsangiz, menimcha yaxshi. Mosini tanlab. Qarang, Feruza bitta savolda, mana hozirgi kunda yosh kattalarda bo'g'im og'riqlari, suyak kasalliklari bo'ladi-da. Shuning uchun ko'ks artroz rosa rivojlangan. Mana shu kasalliklarda ham badlar yordam beradimi? Kalsiydan tashqari masalan. Beradi. Masalan, doktorlar ham retseptlarda to'g'ri bilan birgalikda badlarni yozyaptilar. Aynan tezroq tuzalish uchun, tezroq qo'llab-quvvatlash uchun-da. Endi kompleksda olib boriladi-da. Bitta badga ishlanmasda kompleksda yondashiladi. Dorilar bilan, fizioterapiyalar bilan alohida. Vrach bilan maslahatlashgan. Albatta, u vrach bilan, biz vrachga jo'natiladi. Kelgan masalan, qo'shimcha berilsa yaxshi albatta. Qo'shimcha qilib beriladi. Birinchi davolanadi. U dori bilan davolanib, qo'shimchasiga keyin ketsa bo'ladi. Uzoq muddat qilib ketsa bo'ladi. Birinchi lekin o'tkirda biz doktorlarga jo'natamiz. Albatta, masalan, yo'q bormayman doktorga, masalan, yo'q beravering deganda ham biz bermaymiz. Sizga bu shunaqa klientlar kelgan? Ha, juda ko'p keladi. Masalan, shikoyatini aytadi. Birinchi keling analiz topshiramiz deyman. Analizga qarab tanlab berilsa juda ham yaxshi va effekti zo'r bo'ladi analizga qarabda. Doktorda retsepti bo'yicha bersanglar biz ishonch bilan beramizda. Doktor birinchi davolab keyin buni davom qo'shilsa, effekti yanada kuchli, yanada ishonchli, yanada o'sha shifoli bo'lib boradi-da tanaga. Zo'r, demak, menimcha har qanday kasallikda avval vrach bilan maslahatlashib, vrachni o'sha yo'riqnomasiga amal qilib, kerakli muolajalarni olgandan keyin albatta badlarga murojaat qilsa, u demak bizga yordam berishi mumkin. Yordam beradi, qo'llab-quvvatlab turadi. Tanani birdan kasallikni davolab qo'ymaydi badlar. Hech qachonda birdan kasallikni davolamaydi. O'sha defitsitlar birinchi qoplanadi. Analizda o'sha kam chiqqan bo'lsa qoplanib, keyin ketaveradi-da. U qo'shimcha, tanamizni qo'shimcha, ozuqamizni kamchiliklarni to'ldiruvchi shunaqada badlar. Endi yana bitta ajoyib savolda, Feruza, bu menimcha ko'pchilikni qiziqtirsa kerak. Masalan, vrach maslahatisiz ichiladigan badlar va menimcha vrach maslahati bilan ichiladigan badlar bo'lishi kerak, farqi yo'qmi? Masalan, menga qiziqda shu savol. Yo'q, analizsiz beriladigan qo'shimchalar bor va analiz bilan beriladigan qo'shimchalar borda. Mana shuni so'ramoqchiman-da, bor-a unaqada? Albatta. Masalan, analizsiz, mana vrach yo'riqnomasiz beriladigan larga nimalar kiradi masalan? Masalan, analizsiz. Keling, mana 40+, mana men nima? Hamma o'zini o'ylaydi-ku, qo'pol bo'lsa, mana men yoshim 40 dan o'tgan. Masalan, men analizsiz nimalar ichsam bo'ladi? Keling, menga bitta diagnoz qo'ying qani. Bitta tavsiya bering. Analizsiz ichadigan qo'shimchalar sizga baribir dovchingizni korreksiya qilib olamiz. Yilda bir, 6 oyda bir qilsak yaxshi bo'ladi. D3 chunki o'ynaydi. Analizsiz profilaktik dozada D3 ni tanlab bera olamiz. Agar past chiqsa, u ishlamay qoladi. Agar analizingizni ko'rib, men o'shanga qarab o'sha D3 ni, D3 vitaminini kattaroq yoki o'rtacha yoki kulli profilaktik dozada berishga mumkin. Omega 3
u hammaga kerak. Chunki doimiy, hatto chaqaloqlarga ham beramiz. Omega 3 chunki biz haftasiga 2-3 marta baliq mahsulotlari iste'mol qilmaymiz-da. To'g'ri. Omega 3 foydali. U ham uni analizsiz bemalol beramiz. Kollagen bersak bo'ladi, shikoyatlarga qarab analizsiz, profilaktik. Magniy hech qachon uni tanada to'planib qolmaydi. Uni qo'rqmasdan shunday beramiz magniy. Chunki chaqaloq tug'ilgandan boshlab beriladigan qo'shimcha bo'ladi magniy. U tanada to'planmaydi. Bitta asabiylashsangiz, bitta yomon xabar eshitsa, hatto kunda issiq kunida ham tanamizda magniy parchalanib ketadi. Chiqib ketadi. Uni bemalol analizsiz biz magniyni qo'rqmasdan beramiz. U shart, chunki stressli kunlarda juda ham ko'p bu tezkor zamonda magniy beramiz. Bu ham bitta yodni bitta korreksiya qilib oladi tanamiz. Chunki ba'zilarda yod kerak emas. Bir xillar bormi shunaqalar Firuza? Bor. Biz yodni bolalarga mayli profilaks dozada berib turamiz. Kattalarga bitta analiz qildiramiz. Chunki yod ba'zi birlarda zaharli biqoq bor. Unda biz yod bera olmaymiz. Ba'zi birlarda tugulli biqoq bor. U birinchi gormonlari to'g'irlanib, keyin yodga o'tadi. Birdan yod bilan boshlavermaymiz. Demak, bu vrach nazorati bilan beriladigan kiradi. Yodda shunday beramiz. Agar vrach yozgan bo'lsalar, bemalol ikkilanmay beramiz. Agar to'g'ridan to'g'ri yod bering desa, analiz topshirganmisiz deyman. Siz so'rayman, analizingizni ko'rsating, ko'rib beray deyman. Yo'q bo'lsa, jo'natamiz. Analiz topshirib keling, keyin yod beramiz. Bolachalarga esa shunday analizsiz kichik o'sha profilaktik dozada yodni beramiz. Chunki yod u O'zbekiston sharoitida zarur. O'zbekiston bu cho'l zonada, okeanlarda, dengizdan uzoqda yashaymiz. Yod hech narsamizda yo'q, suvimizda ham, havoda ham, tuproqda ham yo'q-da, yod. Bizaga u mana havoda zarur, suv va havoda zarur yod. Chunki yod 12 xil gormonni mana shu yerda boshqaradi bizani. Hamma jarayonda kerak. Mana jinsiy yetilishda ham, aqliy faoliyatda ham, bolalarda ongini o'sishda ham, eslab qolish qobiliyatini oshirishda ham, hattoki nutqi ravon bo'lishda ham yod bizga asosiy omil bo'ladi. Bolalar agar yetishmasa katta mana dozada yod yozishadi. Vrachlarning o'zida yod bilan nutqini ravon bo'ldirishdi, yod bilan diqqatini jamlashdi. Profil o'sha kompleksda ishlanadi. Mana hozirgi bolachalar injiq. Bizani mana men kuzataman, endi farzandlarimiz katta bo'lgan. Mana jiyanlarimni, atrofda yosh bolachalarni kuzatsam, bizani farzandlarimizga qaraganda ular og'irroq katta bo'lishyapti-da. Lekin mana ayamlar, qaynamlar aytayapti, bizlar boshqacha katta bo'lganmiz, bizning farzandlarimiz boshqacha katta bo'lyapti. Mana hozirgi bolachalarda qandaydir baribir menga yoki masalan farzandlarimga qaraganda og'irroq uchraydiganlar ko'proq, ha? Shunday, kuzatsak-da. O'sha qaysidir shunda bolachani tanasiga qaysidir vitamin, minerali yetishmaydi. Balkim ona qonidan ham bo'lishi mumkin. Yo, bu tug'ma ham bo'ladi va hozirda bilasiz, bolalarda juda ham ko'p shirinliklar ko'payib ketgan. Ratsionida uglevodlar qurshovida yashayapmiz bolalar. Kunda bo'lsa ham baribir bitta shirinlik oldirmasa bo'lmaydi. Bog'chaga ketayotganda, bog'chadan qaytayotganda, maktabda va yeydigan mana ozuqalari ham, masalan, tushlikda bolalarga pul berilib, fast foodlar olishadi. Fast fooddan biz sumkamizda non solib ketardik, eslayman. Uglevodli ozuqa, qorin to'ysa bo'ldi deb o'ylayapti-da. Tanaga uncha e'tibor berilmaydi. U mana masalan shirinlik bolani birinchi mazza qildirg'izadi. Mazza qilib kayfiyatini ko'taradi. Shirinlik bersangiz bolachalar qanday xursand bo'ladi. Kattalarda shunday-ku, birinchi tana mazza qiladi, keyin shirinlikda kuchib ketgandan keyin o'sha jig'ibiyron bo'lib, tez ketadi, kuchib ketadi. Shirinlik hozir Xalqaro sog'liqni saqlash tomonidan yengil narkotik ro'yxatiga kiritilgan. Birinchi mazza qildiradi, lekin to'g'ri. Birinchi mazza qildiradi, keyin uni kuchib ketgandan keyin asabiy, jizaki bo'lib qoladi bolachalar. Shuning uchun shirinliklar me'yorida va bermasa ham mayli shirinliklar. O'rnini bosadigan narsalar berib bolani masalan qo'llab-quvvatlasa bo'ladi. O'rniga masalan nima? Mevalar. Hamma bosadi mevalar, quruq mevalar, uni o'rgatish kerak-da faqat. Bolalar oppoq qog'oz bo'lib tug'iladi-da. Ularni nimaga o'rgatsang? Biz masalan o'rgatamiz, shuni masalan olib bermasak, ular bilmaydi-ku. U nima yegan, ko'rgan uyda, ko'chada ko'rib nimaligini biladi, his qiladi, janjal qilib bo'lsa ham oldirg'izadi. Biz uni masalan olib bermaslik, bola
bilmadim, o'rganadi-da. Har narsani chegarasi bor-ku. To'ppa-to'g'ri. Shuning uchun ham haqiqatan ham ukam farzandlari ko'pda. Shu aytadi, agar o'zimiz mana Ivanovskiyda bolalar kasalxonasi bor-ku, borsangiz to'lib ketgan deydi. To'lib ketgan joyi yo'q. Haqiqatan ham boya gapim to'g'rida, kattalarda ham, kichkinalarda ham hozirgi kunda baribir kasalliklar avvalgiga qaraganda avjiga olgan va borgan sari kasalliklar yosharib boryapti. Masalan, nimadan bilsak bo'ladi? Qadamimizda dorixonalar ko'payishidan bilsak bo'ladi. Keyin shifoxonalar yangilanayotgani va ko'payayotganidan bilsak bo'ladi. Misol uchun siz bilan biz yoshligimizda eslaysizmi? Bitta mana shu o'zimizda viloyat kasalliklar shifoxonasini bilardik. O'sha Ivanovskiydagi bolalar shifoxonasini bilardik. Hozirgi kunda ular borgan sari xususiy klinikalar yo'q edi. Men bir xil aytib kulaman-da. Misol uchun odam boshqatdan klinika deb. Juda ham ko'p. Yaxshi tomonlari ham bor. Lekin menimcha o'ylab qaraydigan tomonlari ham bor-da. Endi sog'lig'imizga o'zimiz mas'ul bo'lishimiz kerak-da. Faqatgina boshqalar davolamay, doktor davolaydi deb emas, o'zimiz mas'ul bo'lib, sog'lig'imizni o'zimizni qo'llab-quvvatlayotgan zamonga keldik. O'sha baribir sog'lik ham ichimizga tushadigan narsa bilan baribir bog'liq. Albatta, yeb ichishimizga baribir qaraydi. Albatta. Mana shunda inson, har bitta inson, masalan, javobgarlikni, mas'uliyatni bo'yniga olsa, to'g'ri ovqatlanishga harakat qilsa, sport bilan muntazam shug'ullansa, har holda tana sog'lom, shunday. Chunki sog'lom tana sog'lom aql deyiladi. Lekin sog'lom fikrlashni boshlaymiz. Ajoyib. Feruza, boya savolimizga yana bitta qo'shimcha qilay. Kalsiy qanday ichiladi? Kalsiyni analiz bilan beramiz, chunki kalsiyda unaqa doimiy ichish yaxshi oqibatlarga olib kelmaydi. Tanada tuzga aylanadi ishida. Tuzga, tosh hosil qilishi mumkin. Shuning uchun uni analiz bilan qisqa muddat, masalan 1 oy, uzog'i juda past bo'lsa 1,5-2 oygacha berish mumkin kalsiyni. Unaqa ko'p muddat bermaymiz kalsiyni. Feruza, yana savol. Siz mana bir necha yildan beri mana shuni ichidasiz. Batlarni noto'g'ri ichib qo'yib, nojo'ya holatlarga kelgan mijozlaringiz bo'lganmi? Mana 6 yil ichida. Batlarni ichishda xatoliklar. Nojo'ya ta'sirlar bo'lganmi? Yo'q, ichishda o'zi xatoliklarga masalan ko'p yo'l qo'yib qo'yiladi, ko'pchilikda bor. Bu hali ham buni tushuntirish yo'li bilan hattoki yozib beraman-da, batlarni masalan sotib oladigan insonga yozib beraman vaqti, soati, dozasigacha-da. Qay tartibda ichish, qachon ichish? Chunki bir xilla masalan shikoyatni bilmaydi-da tanasida. Birovda yaxshi ta'sir qilibdi-ku. Reklama masalan, reklamada zo'r hozir reklama kuchi. Reklamada zo'r ta'sir qilgan, reklamada shunday aytdi deb ichish. U tana hali bilmayapti u nimaga ichganligini, nima shikoyatga qarab ichilayotganini bilmaydi, lekin birovga yaxshi ta'sir qilgan bo'lsa, kelib menga shundan bering dedi. Hamma individualligini e'tibor bo'lishmaganda. Chunki badlar ham tanaga individual tanlab beriladi. Yana bitta xato qiladigan insonlar bor, ular ko'proq ichsam tezroq natijaga erishaman degan. Dozasini ko'paytirishadi. Shunaqa mijozlar bor, kollagen ayniqsa ayollar oladi. 2 marta ichsam bo'lmaydimi kunda deyishadi. Yo'q. Bo'lmaydi, chunki vitaminlarni ham, minerallarni ham, kollagenlarni ham kunlik dozasi, me'yori bor. Me'yoridan oshsa, u ham zaharga aylanadi. Shunaqa xatoliklar. Menimcha zo'r lifehack, hurmatli kuzatuvchilar, bu. Demak, hamma narsani, asalning ham o'zi shirin-da. Yana bitta xatolardan biri 1-2 kun olib ketadi, 1-2 kunga olib ketadi. 1-2 kunda natijani kutish. Shoshqaloqlik. U natija 1-2 kunda bo'lmaydi. Batlar bu muntazam ravishda ichiladigan jarayon, aynan 1 oydan asta-sekinlik bilan minimum 1 oydan 3 oygacha bo'lgan jarayonda o'zini ko'rsatishi mumkin. 1-2 kun masalan paket olib ketishadi, ta'sirini dona olib ketishadi. Nimaga masalan u olib ketayotganini ham bilishmaydi-da. 2 kunda ta'sir qilmaydi-da, eng qizig'i. Yaxshi bo'laman, men bilaman, sezaman deyishadi-da. Demak, o'sha ko'pchilik bu gapingizni boya yuqorida misol uchun mana dori aptekada, dorixonada sotiladigan dorilar tez ta'sir qiladi. Masalan, meni boshim og'ridi, qanaqadir bosh og'riq dori ichaman, darhol to'xtaydi. Demak, ko'pchilik badlarni ham dori bilan barbadlashtirishadi. Shunda dori kuchli-ku. Badlar qo'llab-quvvatlovchi, sekin, so'ralib o'zini namoyon qiladi. Demak, baribir hali ham o'sha odamlarning orasida xatoliklar bor.
nojo'ya ta'sirlar bo'ladi. Albatta, hamma narsani. Mana masalan kalsiy dedingiz qo'ydi. Kalsiyda pala-partish ichish masalan. yaxshi emas. Yodam, masalan, agar tugurli boqoq bo'lsa qotirib qo'yishi mumkin. Keyinchalik surilishga xalaqit beradi. Hamma narsani vaqti, soati bo'ladi, me'yori bo'ladi. Uni ham pala-partish ichish xato. Xato. Zo'r ma'lumot bo'ldi. Demak, xulosa chiqarsak bo'ladi. Baribir mutaxassis bilan, mutaxassis bilan, nutritsiolog bilan maslahatlashib ichgan juda ham yaxshi, Feruza. Albatta, analiz bilan, doktor bilan maslahatlashib berishsin. Qaysi sizga misol uchun sizga ham menimcha yaxshi Feruza, men vrach bilan gaplashdim, men gormonlar topshirdim, menga mana shular kam yoki ko'p ekan. Mana shularni bering desa sizda vijdon qiynog'i bo'lmaydi. Bizda masalan do'konda hamma narsani sotishmasdan maqsad to'g'ri yo'naltirib beradi. Bu bo'ladi, yo'q bu bo'lmaydi. Buni tekshirtirib kelasiz. Bu doktor nazoratida analizga qarab beriladigan qo'shimcha deb yo'naltiramizda. Lekin ujar mijozlar ham bo'lishadi. Ujar mijozlarga to'g'risi agar haqiqatan kecha ham keldi, kuchli grip bo'lganlar tanalarida itiklanish kerak. Itiklanish uchun charchab ketyapman deb o'tirganlar, lajman. Qarang dedim. Hozir Covid sezon boshlandi. Covidda hamma tana, agar Covid bo'lgan organizm orqaga ketadi-da. O'sha Covid bo'lgan insondagi hamma vitaminlar yemirilib ketadi, ferritinlar tushib ketadi. Uni bitta tanani check-up qildirib yoki analiz topshirilmasa, uni bilmaymiz-da biz. Masalan, D3lar yemirilib ketadi. Kalsiylar, suv haqiqatan ham shunaqa narsa-da. Uni biz meni vijdonimga ham to'g'ri kelmaydi uni berishda. Unga ta'sir qilmay qolsa to'g'ri kelmaydi. Profilaktik dozada agar men berib qo'ysam, unga ta'sir qilmay qoladi-da. Shuning uchun opajon dedim, analiz qilib topshirib kelasiz dedim. Keyin men sizga chiroyli qilib tanlab beraman. O'sha hatto mayli doktorga bormang, analizingizni olib keling, analizga moslab beraman. Doktorga borib kelsangiz nur ustiga alo nur dedim. Shunaqa. Zo'r, menga ham o'zimga ham zo'r ma'lumot bo'ldi. Mana men o'zim ham bir oydan beri grip bilan dugonaman. Sabablari bor, lekin baribir men ham bitta topshirib, gormon topshirib. Chunki haqiqatan D3 ancha pastga ketib qolamiz. Covidda davolash protokolida nima uchun katta dozada D3, nima katta dozada sinklar berildi. Berildi haqiqatan. Ketdi. Tanani har doim eshitib turish kerak. Mayli bitta, ikkita kam kiyim kiyilsin, tillarni kamroq taqilsin ayollar, lekin 6 oyda bitta analiz qildirish shart. Ayniqsa necha yoshdan keyin? Ayniqsa u yosh tanlamayapti hozir. Bolalarga ham shartda, chunki bolalar bilyapsiz-ku. Juda ham kasallik ko'p. Kasallik ko'p, oqsillik ham, oqsilli narsalar yemaydi, shirinliklar. Haqiqatan ham o'zingizda nima yaxshi ketyapti, nima orqaga ketyapti bilgan baribir yaxshi. Tanani eshitib turish kerak. Tanani to'ldirish eng muhimi, to'ldirish imkoni bor, ha? Shunday. To'ldirib, defitsitlarni qoplab yursa tanamiz bizdan minnatdor bo'ladi. Zo'r ma'lumot bo'ldi. Haqiqatan ham mana hozir grip sezoni. Aytdim, o'zimda ham bir oydan beri dugonaman. Demak, haqiqatan odam lanj bo'ladi. Avvalgidek faol bo'lmaysiz. Yotoqchil bo'lib qolasiz, yotgingiz kelaveradi. Sababi tanadagi qaysidir qo'shimchalar уже pasayib chiqib yemirilib ketgan bo'ladi. Ba'zi tanadagi qaysidir gormonlar yukmasam, o'sha vitamin, minerallarni tekshirib, undan keyin tiklanmasa muvofiq bo'ladi. Bu zo'r ma'lumot bo'ldi. Feruza, yashang. Feruza, qarang, yana bitta ajoyib savol sizga. Qaysi jabhadagi insonlarga yoki qaysi kasallik bilan kurashayotgan insonlarga badlarsiz tuzalishning imkoni yo'q? Bormi shunaqa qatlam masalan? Qatlamlar bor, bo'linadi qatlamlarga. Masalan, homiladorlik va emiziklik davri bu qo'shimchalarsiz mumkin emas, chunki ular ikki inson uchun mas'ul. Folat, omega 3, D3, magniy, bular aynan homilani va bola onani mukammal kasalliklarsiz, ya'ni defitsitlarsiz chiroyli bo'lib tug'ilib rivojlanishi uchun zarur. Bularsiz ular kuchli masalan kasallik bilan tug'ilib, nuqson bilan tug'ilib qolishi mumkin. Hozir shuning uchun aynan birinchi qatlamga biz homiladorlar va emizikli onalarni qatlamga qo'yamiz. Bular badlarsiz, ular ichish 100% shart ularga. Faqat ular ham o'sha vrach, albatta vrach nazorati ostida qo'shimchalarni ichishlari shart.
Keyingi qatlam bu yoshi ulg'ayganlar qatlami. Yoshi ulg'aygan sari organizmda moddalar almashinuvi sustlashadi. Sutlashgan sari tanamizda masalan D3, kalsiy, kollagenlar, koenzim Q10 energiya beradigan manbalarimiz pasayib boradi. Va bularsiz biz o'sha yoshligimizda yoki masalan qarilik protsessini sekinlashtirishimiz mumkin bularni ichib. Bularsiz mumkin emas. Qarilik tezlashib ketadi jarayonda. Yana bitta jarayon qatlam bor. Bu qatlam stressga beriluvchi insonlar va bosim ostida ishlaydigan aholi. Stressga men psixologman ko'p kelishadi stressga demak sizga bemalol siz bilan kollaboratsiya qilishga bo'lar ekan. Shart u stress chunki bitta stress bo'lgandan keyin boya aytganimdek tanada magniy bilan B kompleksi chiqib ketadi. Avtomatik. Unda tana charchoq bo'ladi, uyqu yaxshi bo'lmaydi, o'zini tiklash qiyin, zavqsiz hayot, kayfiyat tushkunlikda bo'ladi. Qora hayot. Shuning uchun magniy bilan B kompleks qo'llab-quvvatlovchi sifatida beriladi. Ularsiz stressdan ular eson-omon chiqa olmaydi. Chunki nimadir berib qo'yadi ular, yo yuragiga beradi, yo kuchli nevroz bo'lib qolishadi. Shuning uchun magniysiz ular mana shu stressdan chiqib keta olmaydi. Men uchun zo'r foydali ma'lumot bo'ldi, Feruza. Va meni mijozlarimga. U shartda shuni chaqaloqlarga ham beramiz. Oppoq qog'oz miyachasi bor bo'lgan chaqaloqlarga asalchalar. Chunki magniy faqatgina o'sha tinch uyqu, asabiylikni bosish emas, 300 xil jarayonlarda qatnashgani uchun ham beramiz. U mo'jiza magniy. Yana bitta qatlam bor, ular ozish va dietada bo'lgan insonlarga qo'shimchalarsiz ozishda kutilgan natija berilmaydi. Masalan, ular ovqatdan tiyiladi, yog'lar kamayadi, uglevodlar kamayadi, kamayadi. U jarayonda multivitaminlar, foydali yog' omega 3, defitsitlar qoplansa, o'sha ozish ham chiroyli bo'ladi. Kollagenlar beriladi ularga maxsus osilib qolmasligi uchun. Albatta shart, demak ular. Albatta shart. Chunki mana yog'dan cheklanyapti-ku. Omega 3 nimaga beriladi? Mana u tanadagi yog' kamaygan sari teri qurishadi, yoriladi. Ajin bo'lib qoladi, bilaman tez. Qoladi, sochlar qoladi, juda xiralashib qoladi. Terini o'zi shunda omega 3 yuzda bilinadi juda ham. Albatta, bu bilan birgalikda omega 3 va kollagen qo'shamiz. U shart. Yana bitta qatlam hozirgi jarayonda kerak, aynan kuz va qish mavsumida eson-omon o'tishimiz uchun, gripp sezonidan chiqib olishimiz uchun D3, sink, C vitamini bilan tanani qo'llab-quvvatlab tursak, qishdan eson-omon, grippdan eson-omon, coviddan eson-omon chiqib olamiz yoki yengilroq o'tkazamiz. Zo'r ma'lumot bo'ldi, Feruza. Demak, hozirgi kunda baribir misol uchun xulosa chiqaradigan bo'lsak, yeydigan ovqatlarimiz tanamizga to'liq yordam bera olmaydi. Shunday. Chunki yuqorida aytdingiz, baribir atmosferamizda o'zgarish bor. Hattoki quyoshda o'zgarish bor. Azon qatlami yemirilgan deyishadi. Quyoshdagi ultrabinafsha nurlar ko'proq tushyapti yer yuzasiga. Baribir tabiatimiz bilmadim endi, balkim to'g'ri aytayotgan bo'lsam kerak, tabiatimiz avvalgidek toza emas. Havomiz avvalgidek menimcha toza emas. Tabiat toza bo'lmagandan keyin avtomatik unda o'sha yetishtiriladigan mahsulotlar ham avvalgichalik masalan kutilgan natijani bermasligi mumkin. Lekin biz bunga tushkunlikka tushmasligimiz kerak emas, to'g'rimi? Tushkunlikka tushishimiz shart emas. Albatta batlar bilan o'sha biologik faol qo'shimchalar bilan biz tanamizni ikkitasi birdaqil bemalol birgalikda olib borsak, birgalikda o'sha Xudoyim bergan umrni chiroyli qilib, har doim kasallikda o'tkazmasdan turib, chiroyli qilib yashasak bo'ladi. Profilaktika qilib qo'llab-quvvatlab tursak, sog'lig'imizda ancha o'zgarishlarni ko'ramiz. Zo'r. Siz buni o'zingiz tajribangizdan o'tkazgansiz. Albatta. Doim. Zo'r. Gap yo'q. Endi qarang. Boya farzandlaringizda aytdingiz, masalan siz aynan bu sohaga biologiya o'qituvchisi, pedagoglikdan voz kechib, aynan mana shu sohani tanladim dedingiz. Farzandlaringizda bo'lgan o'zgarishlarni aytdingiz. O'zingizda qanaqa? O'zingiz bilan shaxsiy tajribangiz. Bu ko'pchilikga qiziq. Yuqorida aytdim-ku, chunki tabib emas, boshdan o'tgan tabib. Masalan, men psixologman-da. Meni o'zimdan o'tkazgan jarayonlarimni shifolash menga zavq bag'ishlaydi. Masalan, stress, tushkunlik, depressiya, panik ataka.
men judayam ishonaman menga kelgan insonga bemalol birgalikda olib chiqib ketishimga, birgalikda o'zim emas. Chunki o'sha jarayondan chiqa olganman. Va boshqa jarayonlarda ham, misol uchun, mana yo'qotish, masalan, farzandim yo'qotganman, yo'qotish og'riqlarida men oson olib chiqib keta olaman. Sizda qanday tajriba bor? Qarang, aynan o'zingiz bilan. Siz avval qanday edingiz, masalan, odam solishtiradi baribir. Men oldin qanday edim, sog'ligim qanday edi, kayfiyatim qanday edi. Masalan, men ishchanlik kayfiyatim qanday edi, zavqim qanday edi. Hozirgi kunda qanaqa? Ayniqsa yoshingiz katta bo'lgandan keyin bilasizmi? Aslida mana O'zbeklarda shunaqa gap bor, 30 dan o'tganingdan keyin asta-asta orqaga qaytib boraverasan. Sizda qanday? Orqaga qaytyapsizmi yo o'zingizning yoshingizga masalan mos yoki yoshingizdan ham o'zingizga yoshingizdan ham zo'r zavqni his qilyapsizmi? O'zingiz tajribalarga bo'lishsangiz. Yillarda men sog'lig'imga jiddiy e'tibor beradigan bo'lganman. Aynan oldinlari bilaman tez charchab qolardim. Uyqumda ham behalovat edi, uyqum ham normada bo'lmas, behalovat edi. Terimda ham o'zgarishlar bor edi. Energiyam pastroq, tushkunroq kayfiyatda yurardim-da. Va sekin asta tabiiy mana badlar yo'nalishiga o'tib, badlar iste'mol qilib, tanamda his qilib, o'rganib, o'qib, o'zimni tanamda sinab ko'rgandan keyin energiyaga mana to'lganman. Charchamayman-da, charchoq hissi yo'q-da. Kun bo'yi ishlasam, mana mijozlar bilan kun bo'yi ishlayman. Uyga kelib farzandlarim bilan uyda ishlar, ro'zg'or, ayollik vazifasi. Charchamayman, xursandman, kayfiyatim yaxshi bo'ladi, minnatdorchilik bildirib, kasbimda o'zidan zavq olaman. Bundan tashqari yana yuzimda yaxshi o'zgarishlar bo'lgan. Uyqum ham yaxshi. Uyqum ham juda yaxshi. Normaga tushgan, yaxshi tiniqib uxlayman. Uyquchan emasdi yoki masalan? Yo'q, uyquchan emasman. O'sha tungi uyquni normada yetadi. Masalan, oldin kunduzlari ham uxlardim-da, uyda bo'lganligimda. Uyda ishlamaganman. Uyda dekretda, masalan, dekret ta'tilida bo'lgan ona tushlikda ham uxlashga harakat qilaman, chunki charchab ketardim qandaydir. Hozir masalan kun bo'yi faol harakatdaman. Tinimsiz masalan gapiramiz, bizning ishimiz ham gap bilan. Odamlar bilan aloqadasiz doim. Konsultatsiyalar olib boramiz. Bular menga qandaydir zavq beradi, energiya beradi. Charchoqlik hissini umuman tuymayman-da. Badlarni endi hayotim badlarsiz tasavvur qila olmayman. Badlar bu nafaqat tashqaridan, balki ichkariga sog'lomlikni ham menga berdi-da. Bu badlar ichib tanamga g'amxo'rlik qilishni boshladim-da. Tanamni aslida birinchi tanaga g'amxo'rlik qilishimiz kerak. Bu bizga omonat. Shunday omonat, to'g'ri. Demak, siz o'zingizda qo'llab haqiqatan ham avvalgi o'sha, demak siz yoshingiz katta bo'lgan sari qaramaysiz ekanda. Aslida 40 dan o'tganingizdan keyin, o'zi 40 ga yaqinlashib 40 dan o'tganingizdan keyin men ko'p ishlayman, stress, tushkunlik. Mana shu odamni ko'proq tashvishlar masalan. Odamni aniq qoladi, orqaga ketqizib qo'yadi, oldinga yurg'izgani qo'ymaydi. Lekin bitta zo'r narsa borda, Feruza, mana men mutaxassis bo'lganim uchun, demak baribir men ko'p aytaman, tana bilan ruhni birga olib borish kerak-da. Masalan, siz tana bilan ishlaysangiz, lekin ruhiyatda orqada qolib ketsangiz yoki aksincha bo'lsa, baribir u balans buziladi-da. Biz tana bilan ruh birgalikda balansda olib borishimiz kerak. Shunda ham fikrlarimiz sog'lom bo'lsa, ham sport bilan shug'ullansak, ham badlar iste'mol qilsak, albatta vrach bilan, mutaxassis bilan maslahatlashib, o'sha Alloh bergan omonat bo'lgan tanani egasiga chiroyli topshirsak bo'ladi. Misol uchun ko'pchilik yoshlar katta bo'lgandan keyin har xil kasalliklar, misol uchun tanada nimadirlar olib tashish, operatsiyalar bo'lishadi. Menimcha shunaqa bo'lmasdan turib ham doim 80-90 ozor bermasdan chiroyli qilib 80-90 100 yoshgacha bo'lsa bo'ladi. Chiroyli sog'lom bo'lib, oyoqda, ko'zda hech kimga muhtoj bo'lmasdan, muhtoj bo'lmasdan tanani qo'llab-quvvatlash kerak. Faqat buni bizda O'zbeklarda gap borki, oxirgi jarayonda emas, oldinroq harakat qilib, oldinroq qo'llab-quvvatlasa, o'rtada bir yil tanani topshirib turib, tanani eshitib, tanaga g'amxo'rlik qilib turilsa, tana ancha unga xizmat qiladi. Zo'r. Bugungi podkastimiz ham rosa ham chiroyli bo'ldi, Feruza. Men o'zim maqsad qilgan ma'lumotlarimdan ham ko'p ma'lumot oldim. Menimcha, hurmatli kuzatuvchilar, sizga ham manfaatli bo'ldi degan umiddaman. Albatta podkastimizni ko'ring. Agar sizga yoqqan bo'lsa, yaqinlaringizga ulashing. Biz Feruza ikkovimiz gaplashish jarayonida ko'p xulosalar qildik. Albatta, xulosalarimizga e'tibor bersak, yuqorida aytganimizdek, omonat tanamizni
kimga muhtoj qilmasdan, kesmasdan, mazza qilib nima desam, o'zimizga xizmat qildirsak bo'lar ekan. Faqat ozgina e'tibor, Feruza, ozgina e'tibor, g'amxo'rlik, o'zini his qilish, eshitish va kerakli o'sha vitaminlar, minerallar bilan vaqtida oziqlantirib tursak, menimcha hammasi yaxshi bo'ladi. Feruza, bugungi tashrifingiz uchun sizga katta rahmat. Rahmat. Ishlaringizga omad. Bugungi podkastimiz mavzusi ko'pchilikka menimcha manfaatli bo'ldi. O'zlariga kerakli javoblarni olishdi deb umid qilaman. Albatta yaqinlaringizga ulashni unutmang. Keyingi podkastimizda uchrashguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana yaxshilik kunlarda uchrash nasib qilsin, iloyim. Rahmat sizga. Sog' bo'ling, xushki ishlaring ham. Ishlaringiz omadini bersin. Sog' bo'ling. Rahmat.